Assalomu alaykum, bizni kuzatib boruvchi do'stlar. Bugungi video roligimiz bo'lajak onajonlarimiz uchundir. Bugungi video roligimizning mavzusi homila oldi, qog'anoq suvi xiralashishi sabablari, davolash usullari va nima sababdan kelib chiqishini sizga gapirib o'taman. Agar video roligimiz sizga yoqsa, kanalimizga a'zo bo'lishni, like tugmachasini bosib, kommentariyada o'z fikr va izohlaringizni qoldirishni unutmang. Demak, boshladik. Ultra tovushli tekshiruv o'tkazish vaqtida mutaxassislar qog'anoq suvi, ya'ni amniotik suyuqlik, homila oldi suvini ham holatini baholaydilar. Agar bu vaqt homila suvi xiralashishi tashxisi qo'yilsa, uning rangi o'zgargan va normaga mos kelmasa, bu bo'lajak onada tashvish uyg'otishi kerak bo'ladi. Holatning sabablarini darhol aniqlab, davolash choralarini boshlashi zarur bo'ladi. Chunki homila suyuqlikni muntazam ravishda yutib, o'zi orqali yana qaytib o'tkazadi. Suyuqlik xossalari o'zgarishi va uning rivojlanishiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Shuning uchun ham sizda homila suvi loyqalanish tashxisi qo'yilsa, tezda davolanish choralariga o'tishingiz kerak bo'ladi. Ko'pgina onajonlarimiz orqali savol tushadi, ya'ni homila suvi nega menga loyqalangan? Buning sabablarini ham sizga aytib o'taman. Sabablari odatda amniotik suyuqlik tarkibida homilaning hayoti va rivojlanishi natijasida hosil bo'lgan juda ko'p almashinishlar mavjud bo'ladi. Ushbu moddalar teri hujayralari, soch va birlamchi yog'lardan iborat. Homiladorlik pufagida boshqa moddalar tushganda amniotik suyuqlik shaffofligi kamayib, loyqalanadi. Bu chaqaloqning hayotiga xavf tug'diradi va normal faoliyatini to'sqinlik qilishiga olib keladi. Qog'anoq suvi normada muntazam ravishda yangilanib boradi. Shu yangilanish davrida siz eson-omon o'tib olishingiz kerak bo'ladi. Homila suvining xiralashishi sabablari turlicha bo'lishi ham mumkin. Ammo asosiy omil onaning infeksiyalanishi, bachadonga patogen bakteriyalari kirishidir. Shuningdek, amniotik suyuqlikka me'yordan ortiq mekoni yoki qon aralashmalari bo'lishi uning rangi o'zgarishiga ham olib keladi. Bu ham qo'shimcha xavf tug'diradi. Agar qog'anoq suvi xiralashishi homiladorlik davrining o'rtalarida tashxislangan bo'lsa, uni tasdiqlash uchun takroriy ultratovushli tekshiruv talab etiladi. Bundan tashqari, patologik reaksiyaga sabab bo'lgan turli xil infeksiyalar mavjudligi uchun ham testlar o'tkaziladi. Homiladorlikning 37-38 haftasida yo'ldoshning qarishi bilan xarakterlanadi. Shuning uchun qog'anoq suvi xiralashsa, bu normal holat deb qaraladi. Agar undan oldin qog'anoq suvi 27, 26, 12, 15 haftalarda xiralashsa, bu kasallik deb baholanadi. Homiladorlik muddati me'yordan ortiq bo'lganda ham suyuqlikka aralashmalar miqdori tabiiy ravishda ko'payadi. Bu normada og'ish deb hisoblanmaydi. Demak, biz homiladorlik suvi loyqalangan payt qanday davo choralarini amalga oshirishimiz mumkin? Davolash ushbu holatning sabablarini aniqlash va infeksiyani tashxislashdan boshlanadi. Shundan so'ng o'zgarishni keltirib chiqargan sababga qarab dori vositalari buyuriladi. Agar homiladorlik paytida homila suvi xiralashishi homilaga gipoksiya keltirib chiqarsa, shifokor homilaga yo'ldosh orqali ko'proq kislorod o'tishini ta'minlash maqsadida qon aylanishini yaxshilash uchun dori-darmonlar buyuradi. Siz buni albatta shifokor nazorati ostida qabul qilishingiz kerak bo'ladi. Amniotik suyuqlik holat homiladorlikning erta muddatlarida ham rangi o'zgarishi mumkin. Bu holda davolash choralari o'tkazilmaydi. Lekin buni oldindan olish buyuriladi. Agar tashxis 7 oylik muddatda qo'yilsa, u holda
ayol doimiy ravishda shifokorlar nazorati ostida bo'lishi kerak bo'ladi. Statsionar sharoitda homilaning holatini kuzatish uchun zarur tekshiruvlar o'tkazilib turiladi. Tug'ruq kesircha amalga oshiriladi, agar suv loyqa bo'lsa. Hozirgi kunda ko'plab ayollarimiz aynan homila suvining loyqalanishi tufayli 7 oylik tug'ruqni boshdan kechiradi. Siz albatta bundan qo'rqishingiz kerak emas, chunki zamonaviy tibbiyotda hozirgi kunda 7 oylik bolalar ham xuddi 9 oylik yangi tug'ilgan bolalarga o'xshab yashab ketish ehtimoli juda kuchli bo'ladi. Homiladorlikda suv loyqalansa nima oqibatlarga olib keladi? Homiladorlikning dastlabki 3 oyida qog'anoq suv rangining o'zgarishi homiladorlikni to'xtatishga ko'rsatma bo'lib xizmat qiladi. Chunki vaqt o'tishi bilan homila normal shakllana olmaydi. Bu boshqa ko'plab kasalliklarni oldini olishga yordam beradi. 2-chi trimestrda, ya'ni 5-chi, 6-chi, 7-chi oylikda bu holatni konyuktiv pnevmoniya, turli yiringli jarayonlar keltirib chiqarishi mumkin bo'ladi. Buning oqibatlari homilador ona uchun ham, bola shakllanishi uchun ham xavfli bo'lib hisoblanadi. Har qanday holatda ham bu tashxis qo'yilgach, shifokor bilan maslahatlashish zarur bo'ladi. Demak, homila suvi qanday rangda bo'lsa, bola holati qanday bo'ladi? Yashil rang. Yashil rang bolada o'tkir gipoksiya, ya'ni kislorod yetishmasligi, mekoni, birlamchi najas bilan tez ifloslanishi oqibatda kuzatiladi. Bu holatda tezda homiladorlik to'xtatilishi yoki homiladorlikda dori-darmonlar tezda buyuriladi. Buni oldini olish uchun ona ham bola ham iloji boricha tinch holatda bo'lishi kerak bo'ladi. Bolaning tinch holatda bo'lishi bu albatta bo'lajak onajonlarimizga juda katta bog'liq bo'lib hisoblanadi. Pushti rang. Amniotik suyuqlikka qorin bo'shlig'idan qon tushganligini, homiladorlik pufagi yirtilib, undan suyuqlik sizib chiqayotganini anglatadi. Bu homila hayotiga tahdid solishi mumkin. Buning oldini olish uchun ham yuqorida aytib o'tganimdek, dori-darmonlar, shifokor ko'rsatmalari va iloji boricha tinchlik talab etiladi. Shaffof, sarg'ish, rangsiz suyuqlik rangi. Homiladorlikning turli vaqtlarida kuzatiladi va ko'pincha homiladorlikning eng normal rivojlanayotgani haqida bu gapirib turadi. Bugungi videoroligimiz aynan shulardan iborat edi. Agar videoroligimiz sizga manzur kelgan bo'lsa, kanalimizga a'zo bo'lishni, like tugmachasini bosib, kommentariyada o'z fikr va izohlaringizni qoldirishni unutmang. Xayr, sog'omon bo'ling.